Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ilm xazinasi. Muftiy Nuriddin Domla Xoliqnazarov hazratlarining rasmiy islomiy kanali. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر بقول خلوص النيات بلن جمعة نمازنا أداق لمن دبكم طهارت له muattarlanib kim g'usullar qilib juma namoziga kelgan ekan har bir bosib kelgan qadamiga Alloh taolo ajr va'da qilgan. Bir bosgan qadamimiz gunohlarimizni yuvsa, bir bosgan qadamimizga savob yoziladi inshaalloh. Albatta mana shu ishlarning hammasi uchun ibodat bo'lsin, jumaga tashrif qilish bo'lsin, bu joyda ishtirok etish ma'vizaga quloq solishlik, namozni jamoat bilan o'qishlik, birgalashib duo qilishlik kabi ibodatlarning hammasiga eng birinchi talab qilinadigan narsa azizlar bu ixlos. Ixlos bu dinimizning eng asosiy tavsiyalaridan. Shuning uchun siz azizlar bilan bugun biz mana shu ixlos haqida, ixlos amallarning asosi degan mavzuda suhbat qilamiz. Chunki biz mu'min musulmon ekanmiz. Alloh haqqo azza va jallaning buyruqlariga itoat qilib, amal qilib borar ekanmiz. Amalimizda agar ixlos bo'lmas ekan, niyatimiz to'g'ri bo'lmas ekan, bu qilinayotgan amallarning birortasidan savob yo'q. Alloh o'zi saqlasin. Shuning uchun ixlos so'zini biz har kuni ishlatamiz. Deyarli har kuni ixlos qilish kerak, ha? Xolis bo'lish kerak degan ma'nolarda ko'p so'zlarni ishlatamiz. Mana shu atama bugun siz bilan bizni hayotimizga kirib kelar ekan, musulmon, mu'min sifatida buni bilib, bunga amal qilishimiz kerak. Ixlos bu qalb amallaridan hisoblanadi. Qalbning amali. Ixlos bu qalbda bilinadi. Balki u qalb amallaridan ham ustun turadi. Chunki ixlos bo'lmasa u amallarni birortasi e'tiborga o'tmaydi. Shunday ekan, ixlos kalimasi o'zi aslida lug'atda, agar lug'atan oladigan bo'lsak, biron kishiga nisbatan samimiy, xolis bo'lishlik, sodiq bo'lishlik degan ma'nolarni biradi. Ya'ni samimiy bo'lishlik. Shariat istilohida esa Alloh taologa nisbatan xolis, sodiq bo'lish barcha amallarni xolis uning uchun qilish degan ma'no chiqadi. Demak, ixlos deganda shar'iy istilohda qilayotgan amalini xolis Alloh uchun qilishlik. Ixlosning ziddi nima edi? Ixlosning teskarisi nima edi? Unga zid bo'ladigan narsa bu riyo va sum'a. Riyo bu o'zbekchasida aytadigan bo'lsak, xo'ja ko'rsin deb aytamiz. Bizning tilimizda ko'proq ishlatiladigan atama xo'ja ko'rsin, ya'ni boshqalar ko'rsin uchun qilinadigan amalni riyo deyiladi. Ikkinchisi sum'a dedik. Sum'a boshqalar eshitsin deb qilinadigan amal. Kimlargadir ko'rsatishlik, kimlargadir eshittirishlik uchun qilinadigan amallar riyo va sum'a, bu mana bu ixlosning teskarisi. Chunki amal qilishlikdan ko'zlangan oliy maqsad kimlargadir ko'rsatish, kimlargadir eshittirishlik emas edi, balki Alloh haq azza va jallaning rozi qilishlik. Mana shu bugun bizning eng muhim ibodatimizning mezoni, boshi, ustuni bo'lmoqligi lozim. Odam alayhissalomdan tortib to qiyomatgacha keladigan barcha odamlar so'z va amalda ixlos qilishga buyurilgan. Har bir ishda faqatgina ixlos
Allah üçün kılıçlıkı buyurulengen. Xususen İslam dini de nimeyi ki kıladigan bolsak, bunu Allah üçün kılılsak yine bunge sevap yazılarken. Eğer Allah'ın başkasını razı kılıçlık üçün kılınadigan bolsa, bu narsa ge sevap yazılmaydı. Eğer ki bu kılınayotgan işler ibadet meselesi de bolsa. Buna almıştır varış giremez. Dünyavi işlerde aytaylik kimni razı kılamız, kimlerdir muameleler kılamız. Bu alohida bir mesele. Bunda sadakat kerek undayam, bir-birimizge çırayli muameleler kerek. Ama ibadet meselesi de, yani birar bir işini Allah üçün deyip kılayotgan bolsak, eğer bunu fakat Allah üçün degen niyetimizni tuğurlab olmaz ekenmiz, onda bunge sevap yazılmaydı. Allah Hak Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de ayetledi ki Sa'izu billah وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِس۪ينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَا وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَا وَذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ Mana bu ayeti kerimede Allah Hak Azze ve Celle bizge o şu ihlasını örget yaptı. Yani Allah da et yaptı ki mu'minlerinin sıfatlarını keltirip halbuki ki ular fakat yegane Allah'ke o zat üçün dinini halis tutgen ve doğru yoldan ağmayan hallerde ibadet kılışke ve namazını barpa kılışlikke hem de zekatını ada etişlikke buyurulingen ediler. Demek her bir işte namaz olsun, o zekat olsun, o ibadet olsun, hemen amellerde halis Allah Hakk Azze ve Celle'ni razı kılışlik, Allah üçün buluşluğu gerek. Eğer ki kılıyatken amelimizde Allah saklasın riya aralaşıp olsa bunge sevap yazılmasak. Yani kıyamet kayın bölgende biz birer bir amellerini kıldık da yakşı işlerini kılıyapmız uzunmuzca lekin kıyamette o şey kılgen amelimizde defterimizde yazılmagan halette topamızak. Bende hayran bularken ey Rabbi ben mana bu işlerini kıldım ki nega defterimde çıkmadı dese Allah aytarken ki sen o işlerini adamlar gapirsin, adamlar maqtasin deb qilgansan, mana roziligim uchun emas. Demek bu juda muhim ekan. Mana Alloh nasib qilsa bizning yurtimizdan yana umrachilarimiz umraga boradi. Alloh nasib qilsa hojilarimiz yana davom etadi. Lekin men bir hojiga borib odamlar orasida bir hoji aka, hoji bobo bo'laman, obro' olaman degan niyatda borsa haligi aytganimiz sum'a riyo bo'lib qoladi. Alloh uchun borishlik kerak. Nima amal qilgan bo'lsa Alloh uchun qilishligi kerak. Qolaversa bugunlik kunda mana shu hojiga va umraga borib kelgan odamlar o'zini yurish-turishida, ma'naviyatida, ma'rifatida, taqvosida boshqalarga namuna bo'lish kerak. Hatto ba'zan shunaqa bo'lib qoladiki, bir odam aytibdi, ikkitasi bir-biri bilan ba'zi masalada munozara qilib menga kelib qoldi-da. Bir odam ikkinchisidan xafa bo'lib aytibdiki, bu dedi, mani dedi, doim ko'rishganda falonchi aka deb murojaat qiladi. Hech mani hojiligimni e'tirof qilmaydi. Hoj aka demaydi mani deb xafa bo'lyapti. Men aytdimki, siz hoj aka deyishlik uchun qilmagansiz bu amalni. Har kuni besh mahal namoz o'qiyapsiz, sizni namozxona aka deb chaqirishini xohlamayapsiz-ku. Zakot beruvchi odam, "Ey, meni muhsin de, zakot beruvchi deb" deb aytmaymiz u. Bu ham bitta ibodat. Nima uchun endi albatta bu qo'shimchani qo'shishlik uchun qilishimiz kerak. Ana bu riyo bo'lib qoladi. Agar xolis Alloh uchun qilsa, bu narsani aksincha o'ziga unvon qilib olmaydi. Bu martaba emas, mansab emas, bu ibodat. Agar ki bu xolislik bilan bo'lsa, ana bunga ajr oladi, ana bunga savob oladi. Agar namoz o'qiganimizda ham bizni namozxon desin degan niyatda o'qisak, Alloh saqlasin, bunga ham ajr olmaymiz. Ammo men bandaman, ibodat qilyapman deb Allohning rizoligi uchun qilsakkina bu amalga Alloh haqqo azza va jalla bizga savoblar yozadi. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki, "Astaizu billah" وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ Mana bu joyda yana o'sha muhsin, muxlis kishilarni sifatini aytayapti. Muhsin, muxlis bo'lgan holida yuzini Allohga taslim qilgan kishidan ham ko'ra
dine güzelroq kim bor deyapti Alloh taolo. Ya'ni o'zini amalini yolg'iz Allohning rizoligi uchun qilgan kishidan ko'ra chiroyliroq, yaxshiroq, go'zalroq dinga ega bo'lgan yana kim bor? Demak, har bir amalda faqatgina yolg'iz Alloh uchun qilsagina bu go'zal bo'lar ekan. Faqat Allohning roziligi uchungina qilsagina bunga savob yozilar ekan. Qala tabaraka va taala payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Abu Hurayradan bir hadis keltiradilar. Hadis quddusi, ya'ni Allohning nomidan aytilyapti. Alloh taolo aytar ekanki, ana aghna shurakai ani shirk. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri taraktuhu va shirkahu. Ya'ni Alloh taolo aytibdiki, men deyapti sheriklarning sherikligidan eng behojat bo'lgan zotman. Ya'ni Alloh taolo hech qanaqa sherikka muhtoj emas. Mana bizda keyingi paytda shirk deb ishlatiladigan so'z bor. Mana shuni ham mohiyatini bilib olish kerakda o'zi aslida. Shirk degani Allohning yoniga yana bitta ilohni qo'yib qo'yishlikda. Alloh o'zi saqlasin. Allohdan boshqasini ilohlikda da'vo qilish. Hozir oddiy bir narsani ham shirkka yoyib yuborish, shirkka burib yuborish holatlari bo'lyapti. Bundan ham saqlanish kerak. Bu ham asli gunoh. Shuning uchun aslida Alloh taolo aytibdiki, men sheriklarning sherikligidan eng behojat bo'lgan zotman. Kim biror bir amal qilib unda menga boshqani ham sherik qilsa, men uni ham sherik qilgan narsasini ham tarik qilaman deyapti İmam Muslim rivoyatida. Mana bu joyda demak biror bir amalni Allohdan boshqasini rozi qilishlik uchun qilishlikda o'sha Allohdan boshqasini rizoligini sherik qilib qo'yganligi uchun Alloh buni qabul qilmayman deyapti. Allohning roziligi uchungina qilsa men buni qabul qilaman. Boshqa bir hadisi sharifda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilarki, bu ham bugungi kunda eng muhim masalalardan hadisni keltiradilar. Man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullohi azza wa jalla la yata'allamuhu illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya lam yajid 'arfa al-jannati yawm al-qiyamah. Imom Abu Dovud rivoyat qilgan bu hadis. O'rganishimiz kerak bo'lgan hadis ekan azizlar shu. Rasulimiz alayhissalom aytibdilarki, kim Allohning roziligini istab o'rganiladigan ilmini faqat biror dunyoviy narsaga yetishish maqsadida o'rgansa, qiyomat kuni jannatni hidini ham topolmaydi dedilar. Ilm qanaqa fazilat o'zi aslida? Agar ilm o'rganishdan maqsad dunyoviy bo'lib qolsa, ya'ni mol dunyo topish, shuni orqasidan o'zini o'zi boshqalarga ko'rsatish bo'lib qolsa, demak mana bu narsa uchun savob o'rniga gunoh, balki jannatning hidini ham topa olmaydi. Nima qilish kerak unda? Ilm olmaslik kerakmi? Yo'q, aksincha. Biz farzandlarimizga ilmdagi ma'rifatni o'rgatganimizda noto'g'ri bitta tarbiyani ushlab olamiz ekan. Bolamiz aytsa-ki, hozir bu yerda o'tirganlarga hammamizda ham bu illat bor ekanda. Qaysi kasbni qilay, qaysi ilmni o'qiy desa, mana bu kasbni qilsang ko'p pul topasan deb aytamiz. Mana bu ilmni o'qisang hurmat topasan, pul topasan deb aytamizda. Lekin aslida ilm o'qishlikdan maqsad Allohning roziligi, sendan ko'pchilik manfaat oladi, bundan savob amalini olasan deb o'rgatsak, bolamiz tamagirlikdan o'zini saqlaydi. Biz mana bu narsani ehtiyot qilishimiz kerak. Shuning uchun ilm olishlikda ham agar kim biror bir narsani e'tiborga olib qilsa bu noto'g'ri bo'lib qoladi. Bir hadis bor payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamdan mana shu bobda keltiriladi. Qiyomat qoyim bo'lganda bir olimni olib kelar ekan. Sen nima amal qilgansan, joying qayerda deb o'ylaysan desa, ha men jannatga kiraman. Nima uchun? Ilm o'qidim, ilm o'rgatdim, o'qildim, bu qildim. Alloh aytar ekanki, sen uni odamlarga shuhrat topishlik uchun qilgansan, mani roziligim uchun emas.
Qorani olib kelarkan, sen nima deb o'ylaysan? Ha, joyim jannatda, Qur'on yodladim, Qur'on o'qidim. Sen odamlar qoraga deyishlik uchun ovozingdan faxrlanib, obro' topishlik uchun o'qigansan. Ihson qilganda olib kelarkan, nima qilgansan? Hamman Alloh yo'lida ihson qilganman, sadaqa qilganman. Yo'q, sen odamlar maqtasin, palonchi sahobatli desin deb qilgansan. Ya'ni Alloh taolodan hech kim yashira olmaydi ekan hech narsani. Odamlardan yashirishimiz mumkin. Qalb Allohga havola, lekin Alloh bilib qoladi qiyomatda. Shuning uchun qilayotgan qaysi amalimiz bo'lsin, xoh u ilm bo'lsin, xoh u ihson bo'lsin, xoh u biror bir yaxshilik, mana shuni zamirida Allohni roziligi uchun bo'lish kerak. Bizda qarangki, aytamiz hammamiz, ha mana shuni shunday qilaman o'zi, hamma yo'lda Alloh uchun qilaman deymizda, tasavvur uchun aytaman, bu hammamizdagi bitta illatni, bitta odamga siz Alloh uchun yaxshilik qilib boryapsiz. Do'stingiz, qarindoshingiz, qo'shningiz, shogirdingiz, kim bo'lsa ham shu odam qiynalgan mahalda siz Alloh uchun o'shinga yordam beryapsiz. Mablag'ini berib turibsiz, boshqa qilib turibsiz. Vaqtiki kelib shu odamdan sizga bitta e'tibor bo'lmay qolsa yoki bitta beodoblik sodir bo'lib qolsa, bizni birinchi aytadigan gapimiz, bu yaxshilikni bilmas ekan men bunga shuncha yaxshilik qilgan edim deymiz. Mana Alloh uchun bo'lmagan. Aslida qilgan narsani unutish kerak edi. Biz bir odamga yaxshilik qilsak, o'sha odamdan menga javob keladi deb qilmaymiz. Men bu odamga yaxshilik qilsam, uning javobi menga Allohdan keladi deb bilamiz. U odamga qilgan yaxshiligimiz uchun haqqini olib bo'lganmiz biz. Biz u odamdan talab qilmaymiz. Qur'onda oyat ham keladi, biz sizlardan shukrni talab qilmay yaxshilik qilamiz deydi jannat ahlilari. Shunday qilganmizki, sizlardan biz shukrni minnatdorchilik uchun qilmaganmiz, Allohning roziligi uchun qilganmiz deyilarkan. Biz birortasiga yaxshilik qildikmi, yetimni boshini siladikmi, ertaga shu yetim menga yaxshilik qilsin demaymiz-da, buni qilganimiz uchun bizga haqqini berib qo'ydi Alloh taolo. Nima deb berdi? Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytdilarki, kim yetimni boshini silasa jannatda men bilan qo'shni bo'ladi, yelkasi yelkamga tegib turadi deb aytdilarmi? Siz shu gapni eshitib turib jannatda qo'shni bo'lamay ekan deb bir yetimni boshini silab yaxshilik qilganingizdan keyin sizga o'sha jannatdagi qo'shnilik haqqi va'dasi beriladi Alloh uchun qilinsa. Ertaga u yetimdan uni so'rasiz nariga ketib qoladi. Demak, kim uchun Alloh uchun qilinsa, mana buni Alloh uchun deb qabul qilib, uni boshqa narsadan kutmaslik kerak. Xolis bo'lishligi kerak. Nimaki ish qilayotgan bo'lsa, agar u kichkina ish bo'lsa ham azizlar, kichkina ish bo'lsa ham Alloh uchun deb qilingda, albatta unga savob yoziladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir hadis aytadilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadi, bu Imom Muslimda kelgan hadis. Rasulimiz alayhisalom aytadilarki, "Baynama rajulun yamshi bi tariqin wajada ghusna shawkin." Bir kishi deyaptilar, Rasulimiz alayhisalom ko'chada ketayotgan edi-yu, ko'chada yo'lda bir tikanlik shaxshobbani ko'rib qoldi, odamlarga sanchiladigan yerda yotibdi. Shunga ko'zi tushdi. Fa'akhadahu, bas haligini olib qo'ydi. Shu odamlardan oyog'iga kirmasin, halaqit qilmasin deb olib qo'ydi-da, mana shu olishligida Allohning roziligini o'ylab qildi. Birortasi meni ko'rib maqtasin demadi. Bu ajoyib odam ekan desinmas, shuni Alloh uchun qildi. Hech kimdan biror bir minnatdorchilik kutmadi. Payg'ambarimiz alayhisolam aytibdilarki, uning bu xayrli ishi Alloh taologa xush kelib, gunohlarini mag'firat etadi debdi. Mag'firat etdi. Qarang, nima uchun bunday qildi? Chunki u Alloh uchun qildi. Kichkina sanalgan narsani ham agar biz Alloh uchun deb qilsak, uni ajrini topaveramiz. Lekin katta narsa qilsak-ku, Allohning umid rizoligi bo'lmasa, afsuski undan hech narsa topolmaymiz. Bir mashhur hadis bor. Muttafaqun alayhi bo'lgan hadis. Imom Buxoriyda ham keladi. Bu hadisni juda ko'p notiqlar, voizlar, allomalar aynan mana shu ixlos haqida gapirganda shu hadisni keltiradilar. Hadis ancha uzun bo'lganligi uchun ruxsat bersangiz, men arabiy matnini tashlab tarjimasini aytaman. Vaqtimizni e'tiboridan. Bu Rasulimiz alayhi salom tomonidan musulmon ummatidan avval yashagan bir
ummatning holidan xabar bergan, ummat ichidagi 3 do'stning hayotini gapirib berganlar. Odatda Rasulimiz alayhisalom sahobalarga avvalgilarni hayotlarini qissa qilib berishlikni xush ko'rardilar. Ba'zan ular bilan suhbatlashsa, o'sha avvalgi voqealarni aytardilar. Mana shulardan birini aytdilarki, 3 ta do'st haqida gapirdilar. 3 ta do'st bor ekan, 3 birodar, ular safarga chiqibdilar. Sahroda safarga chiqib ketayotib bir oz havo o'zgargandan keyin o'zlarini panaga olish maqsadida bir g'orning, tog'ning ichidagi bir g'orning ichiga kirib joylashib olibdi uchalasi. Bir oz orom olish, dam olish ma'nosida. Lekin ne falokat bo'libdiki, tog'ning tepasidan katta bir tosh yumalab kelib, o'sha uchala birodar turgan g'orning og'ziga to'silib qoldi. Bu aytayotgan Rasulimiz alayhissalomning qissasi azizlar, bu yolg'on bo'lmaydi yoki ertak bo'lmaydi. Qolaversa muttafaqun alayhi. Haligi voqeani davom ettiradigan bo'lsak, tosh tiqilib qolgandan keyin qo'rqib ketdi uchala do'st. Ozginagina ularga bir havo uchun tirqich qoldi, kirib turibdi. Harakat qilib toshni yumalataman desa yumalata olmaydi. Dod desa hech kim eshitmaydi, qolib ketadi. Odamda boshiga musibat tushganda birinchi nima bo'ladi bilasizmi? Allohni eslashni boshlaydi. Hech boshqa payt eslamasa ham qiyinchilik tushganda eslashni boshlaydi. Voy, Alloh menga yordam ber. Yana astagfirulloh qo'shib ham qo'yamiz. Men nima qiluvdimki, meni buni qilyapsan? Odat shunaqa. Ular ham o'sha joyda turib dod fig'on qildi, toshni yumalataman dedi, eshitmadi, nola qildi, hech kim eshitmadi. Endi nima qilyapti? Endi Allohga murojaat qilishga o'tishdi. Allohdan yordam so'rayapti. Allohim bizga yordam bergin. Rasulimiz alayhisalom aytibdilarki, ichlaridan bittasi aytibdi. Men eshitganman. Demak, u o'z davridagi payg'ambaridan, solih bir kishidan eshitgan. Aytibdiki, men eshitganmanki, kim biror bir ishni, bir amalni Alloh uchun qilsa, boshqalarni rizoligi uchun emas, riyo uchun emas, sum'a uchun emas, faqat Alloh uchun qilsa yo'q. Shu amali Allohning qoshida qabul bo'lgan bo'lsa, duo qilayotganda mana shuni o'rtaga vasila qilib duo qilsa, o'shining duosi shubhasiz qabul bo'ladi deb eshitganman dedi. Qarang, qanaqa tavsiya aytibdi. Shunday bir amal bo'lsa-ki, bu amalni Alloh uchun qilgan bo'lsa, ana o'sha Alloh uchun qilgan amalini o'rtiga qo'yib, Robbim, men mana bu ishni sen uchun qiluvdim, bugun menga yordam ber, duoimni qabul qil desa, duosi qabul bo'lar ekan deb aytibdi. Tasavvur qiling, uchala do'st qanaqa imtihonda qolishdi. Amali ko'p, lekin Alloh uchun qilinganini topish kerak-da. Uchalasida ham mana shu amal bor ekan. Alloh uchun qilingan amal bor. Bittasi birinchisi boshlabdi, bo'lmasa men aytay debdi. Aytayapti, duo qilyapti Allohgaki, o'sha qilgan amalini o'rtaga qo'yib. Robbim deyapti, mana o'zing xabaring bor, bilasanki, qari uyda ikkita ota-onam bor. Otasi va onasi bor. Qari odamlar ekan. Haligi odam hikoyasini davom etib, mana odatim bir sog'il hayvonim bor, haligini sog'ib sutini olib kirib tirishlik qilib hayotimiz o'tib turadi. Uyga olib kirganimda avval ota-onam mana shu taomdan ichmasdan turib, men ahlimga, molimga bermayman. Avval ota-onam ichadi, keyin men bolalarimga beraman. Shu odatim bor. Bir kun men ketdim, bir ishlar bilan bo'ldim, o'tin terdim, boshqa qildim, keyin o'sha sutdan sog'ib olib kirsam, ota-onam ikkalalari uxlab qoptilar. Ikkalasini uyg'otgani xijolat bo'ldim dedi. Turing, ovqat yuvaling degani xijolat bo'ldimda, ularni oldida o'tirib, qo'limda kosada taomni, sutni ushlab turdim, uyg'onib polissa beraman deb. Bolalarim och edi. Hatto o'rmalab yuradigan bolam kelib, oyog'im atrofida o'rmalab yig'lab qorni ochligini shikoyat qilganda ham men bolamga bermadimki, ota-onamdan bularni a'lo qo'yib qo'ymay. Ota-onam uyg'onib ichsin, keyin bolamga beraman deb sabr qildim. Ota-onam uyg'onganida men ularga sutni berdim, ular ichdilar.
keyin bolalarimga berdim deb orqasidan aytibdi. Men mana shu ishni Allohim seni roziligi uchun qilganman. Chunki ota-onaning rizoligi Allohning rizoligi. Men shuning uchun qilgan edim. Endi menga mana bu qiyinchilikda o'sha qilgan amalimni o'rtaga qo'yib aytaman, Alloh menga yordam ber deganida o'z-o'zidan tosh tutirib ketdi. Mana bu joydagi voqeani qarang azizlar. Hammasinikini aytaydi, hikoyasini keyin umumiy xulosani aytaman. Haligi siljida, endi ikkinchisiga aytyapti. İkincisiga qarashdi, hali do'stlar, senda nima amal bor? Sen ham ayt, nima amal? İkincisi aytibdi ki, meni deyapti, amakimni bir qizi bor edi. Yaxshi ko'rib qo'yganman. Shu qizni o'g'irlab ketdim, bir joyga olib borib. Mana shu qiz bilan yashamoqchi bo'ldim, ishrat qilmoqchi bo'ldim. Oldiga kirganimda amakimni qizi menga qarab, ittaqilloh, ya ibn ammi, ey amakim o'g'li, Allohdan qo'rq. Alloh ko'rib turibdi. Haqqini bermasdan turib menga yaqinlik qilma dedi. Ya'ni nikohsiz, mahrsiz bu ishni qilma dedi. Men qo'rqib ketdim va buni tark qildim dedi. Shu ishda men faqatgina Allohdan qo'rqqanimdan qildim dedi. Bu hech narsadan qo'rqmas ekan o'zi. Faqat Allohdan qo'rqib shu ishni qilganman. Ey Robbim, o'sha sendan qo'rqib xolis bir gunohdan qaytgan amalimni o'rtaga qo'yib duo qilaman, bizga yordam ber deganida tosh yana bir osildi. Uchinchi do'st. Uchinchi do'stga aytuvdi, uchinchi do'st o'ylanib turib aytdiki, menda ham bo'lgan shunaqa ish. Men uyimga bir xizmatchi olib keldim, mardikor. Har kungi qiladigan ishini haqqini kelishdik. U har kuni ishni qilib, eng oxirgi kuni haqqini olmasdan ketib qopti. Kuttim kelmadi, kuttim kelmadi. Keyin unga bermoqchi bo'lgan haqqim aralashib yo'qolib ketmasin deb o'rniga bitta chorva qilib qo'ydim, qo'y olib qo'ydim. U o'z-o'zidan ko'paydi, qo'ylar, mollarga ko'payib ketdi. Kunlar o'tib, eshigim taqilladi. Eshigini ochsam, haligi mandan haqqini bor odam kepti. Senda bir kunlik haqqim qolib ketgan ekan, shuni bergin dedi. Men unga qaradimda, "Xo, dalaga chiqsang, o'sha yerdagi qo'y, mol, tuyalar hammasi o'sha seni haqqing." U menga qarab, "Meni ustimdan kulma" dedi. "Men ustingdan kulmayapman, o'sha seni haqqing, ol" deb aytdim. U burilib ketdi. Aslida unga bir kunlik haqqini ham berib qo'ysa bo'lardi. Mana bu deb. Lekin uni puli o'z-o'zidan ko'paydi. Men shu ishni Allohdan qo'rqib, Allohning roziligi uchun qilgan edim. Robbim, endi bizga yordam ber deb duo qiluvdi. Haligi tosh dumalab ketdi. Ular xolis bo'ldi. Bu hikoyani payg'ambarimiz alayhi salom sahobalarga aytib berdilar. 14 asrdan beri bu hikoya, qissa qayta-qayta ulamolar og'zidan aytilib keladi, kitoblarda yozilib keladi. Keling azizlar, mana shu bugun ixlos haqida gapirar ekamiz, shu hadis asosida bir gaplashaylik. Birinchi savol. Siz azizlarimga va menga. Hammamizga savol. Agar biz o'sha uchala do'stlardan bittasi bo'lib g'orda o'tirganimizda qaysi amalimizni aytib duo qilardik? Javob izlasak yig'laymiz. Topa olmaymiz. Alloh bizni kechirsin. Qaysi amalimizni o'rtaga qo'ya olamiz ekan? Qaysinda riyo yo'q. Qaysinda xo'ja ko'rsinlik yo'q. Qaysinda sum'a yo'q. Qaysi amalimiz agar Alloh uchun bo'lgan bo'lsa, demak bizni boshimizga shunday kulfat tushganda vasila qiladigan imkoniyatimiz bor. Rasulimiz alayhisalom buni shunchaki odamlar ta'sirlasin deb aytmadilar, bizga ta'lim berdilar. Bu hadisni o'qiganimga bir necha yillar bo'lgan bo'lsa-da, har safar o'qiganda ko'zimga yosh keladi, chunki insof nazari bilan qarab turib mana shunday amalni topa olmayotganga o'xshab yig'layman. Har bir mu'min shu savolni berish kerak. Men o'sha uchala do'stdan bittasi bo'lib qolganimda qaysi amalimni qo'yardimkin? Agar topa olmayotgan bo'lsak, demak Alloh uchun amal qilishlikka o'tishimiz kerak. Agar siz aziz birodarlar, muhtaram jamoat, sizni qalbingizda hozir hech kim bilmagan mana shunday Alloh uchun qilgan ishingiz bo'lsa, unda sizni duoingiz qabuliyati bo'ladigan bitta imkoniyatingizni Alloh muborak qilsin. İkinci fayda. Demek Allah için kılınan halis amel Allah'ın karşısında şüphesiz kabul eken de.
Allah'ın karşıda kabul buldu nezdinde. Şunun için necat verdi. Üçüncü fayda. Bana şu üç ele kılıngen amelini bir koreylige. Üç elesi hem. Bugünlük günde en muamma. Birinci hikayeçi eytepti ki, ben ata anamge birmezden durup ballarımge birmeymen de yaptı. Ata ananı şu derecede hürmet kıl yaptı ki, onun tahtede ata anadan rahmet eşitişi emez. İrtalap ata anası uygansa, ey atacan, anacan sizi kütüp oturup ballarımge avukat vermedim ben deme yaptı, bildirme yaptı. Çünkü o atam mahtasın deyip kime yaptı da, onam mahtasın deyip kime yaptı. Siz ota onangiz uchun biror ish qilayotgan bo'lsangiz, maqtashlarini kutmang. Ajrini Allohdan kuting. Ikkinchisi, ana shu ota ona bobida. Siz bilan biz ham bolalarimizdan oldin ota onamizga bera olyapmizmi? Bozorga kirib, mana bayramlar, boshqalar kirasiz. Kichkinagina bir bolamizni iltimosi esimizda turadi. Uyda kichkina bola mana bu narsadan yeyman deyapti, bananlar kivi yeyman deyapti, ke shuni olay. Haligi narsalardan olib chiqib ketayotsak, telefonimizga kichkina yana qizchamiz yo o'g'ilchamiz telefon qilib, "Adajon, mana bu narsalarni olib keling" desa, deb orqaga kirib, mol ol kemasdan olib kelamiz. Olib borib bolalarimiz berib, ovqatlantirib xursand qilgimiz keladi. Lekin onam nima yegisi kelyapti ekan degan savolni bermaymiz, Alloh bizni kechirsin. Otam nima yegisi kelyapti ekan deb so'ramaymiz. Ota ona bolasiga bu narsani ayta olmaydi-da. Bolam mana bu narsani yegim kelyapti deb ayta olmaydi. Lekin biz shuni so'ramaymiz. O'zimiz bilaman qilmaymiz. Mana bu hikoya qilgan sahoba hikoyasini payg'ambarimiz alayhisolam keltirgan do'stni hikoyasida ota ona uchun Alloh uchun qilinib orqasidan savob topyapti. Siz ota onangizni mana shunday duosini oling. Ularni rozi qiling. Ularni xizmatini qiling. Ana o'shinda Alloh uchun qilsangizgina savob bo'ladi. Bo'lmasa yo'q. Ustozimiz bir hikoya aytib beruvdilar. Bir olimni ismini aytuvdilar. Hech shu ismni keyin topolmadim. O'sha paytda yodimdan ko'tarilgan ekan. 30 yil burun aytuvdilar. Bir olimni misol keltirib. Mana shu olim muftiy bo'lgan. Buning yuqoriga sanasa yana 6 ajdodi muftiy, 7 avlod muftiy bo'lgan. Buning sababi bilasizlarmi nima deganda nima? O'sha 7-chi boboning otasining duosi. Qanday bo'lgan desek, o'sha odam ulug' zotini bir necha yillar muqaddam kasal bo'lib yotib qolganida bolasi kirib ovqat bersa yemasmish. Otajon nega ovqat yemaysiz? Yo, bolam yegim kelmayapti. Suv bersa ichmasmir. Oxiri kirib nima qilib beraylik? Otajonim, nega unday qilyapsiz? Nega ovqat yemaysiz? Desa otasi yig'lab, "Bolam, oyoq-qo'lim ishlamasdan yotib qolgan bo'lsam, bu ovqatlarni yeyapman, hojat qilyapman, kirchirman, mani yuvish, tozalash bor. Men sizlarni mushkulga qo'yapman" desa, o'g'li yig'lab turib, "Mani kechiring otajon. Sizga qarashlikda qo'lim bilan qattiq qisib qo'ygan joyim bo'ldimi? Qattiqroq tegib ketgan bo'lsam uzrimni qabul qiling. Agar yuzlaringizni yuvayotganimda qo'lim qattiqlik qilgan bo'lsa, tilim bilan yalab yuvay. Lekin ovqat yeng, otam. Iltimos" deb yig'laganida otasi yig'lab turib duo qilgan ekan. "Bolam, ilohim 7 avloding muftiy bo'lsin" degan ekan. Mana shu hammasiga ta'sir qildi. Siz bilan biz esa uyda duo go'yimizni ba'zan duolarini olishlikda esdan chiqaramiz. İkincisi, mana şu hikayedeki ikinci haramdan hazar kılış. Zinadan kaçtı. Zina için uğurlayıp gitti güzel kızını. Lekin kız aytti ki, "İttakillah, Allah'tan kork. Allah korup durupti. Adamlar korumayatken bolsa Allah korup durupti. Yerde takide kımırlayatken kumırskanın hareketini koruyucu Rabbimiz var. Allah'tan kork" degeni de korkup gitti. Ve bunun için acır aldı. Demek biz ham zinadan, fahişten, haramdan huddu şundayı kaçsak yine Allah kabul kıladı ve dualarımızı kabuliyeti buladı.
Üçüncüsü birovning haqqidan şu derecede korktu. Bir kunlik haqqini berib qo'ysa bo'lardi. Kim bilib o'tiribdi? Bir kunlik haqqini mana ol desa bo'lardi. Lekin ertaga qiyomat bor, Allohning roziligi bor. Haligi odam uchun qilmaganligi uchun u odamga berdi va boshiga mushkul tushganda Alloh unga yordam berdi. Hozirchi har kuni bir-birimizdan haqqimizni ola olmayotganimizdan ariza qilyapmiz. Ustani haqqini bermaymiz. Boshqadan olgan qarzimizni bermaymiz. Bir-birimizni haqqimizdan qo'rqmaymiz, urib qolamiz, aytmaymiz. Lekin erta qiyomat bor. Allohning huzuriga borish bor degan narsadan uzoqlashyapmiz. Agarki biz Alloh meni ko'rib turibdi deb qilsak, bitta haqdan bo'lsa ham qilsak azizlar, birovning haqqi ekan deb qo'rqadigan bo'lsak, ertaga boshimizga qiyinchilik tushganda bu asqatar ekan. Demak, har bir ishda xolis bo'lsakgina savob olamiz ekan. Bugungi mavzuyimiz shu edi. Xolis bo'lsakgina savob olamiz. Va eng oxirgi savolimizni beraman azizlarim. Alloh uchun xolis amallarni qilib boryapmizmikin? Eng asosiysi, men bir kuni g'orga qomalib qolmayman deb emas. Bir kuni men ham g'orga qomalaman. Mana shu joyda meni qilgan xolis amallarim yordam beradi. Bu g'orning ismi qabr bo'ladi degan narsada turaylik. Ana bunga javobimiz bor. Shuning uchun siz azizlar bilan bugun ixlos, xolislik haqida gaplashar ekanmiz. Amalimiz, ibodatimiz, muomalamiz, bir-birimizga bo'layotgan hamma amallarimiz faqatgina xolis Alloh uchun bo'lishligini nasib qilsin. Alloh bugungi mavizamizni xolis mavizadan qilsin. Eshituvchilarni ixlosli eshituvchilardan qilsin deb duo qilaman. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin walhamdulillahi robbil alamin. Alloh taolo bugungi mavizamizni hammamizga mutaassir qilgin. Qilayotgan amallarimizni ixlos ila qilmoqligimizni o'zing nasib qilgin. Riyodan, sum'adan, xo'ja ko'rsinlikdan o'zing saqlagin. Har bir amalni faqat sen uchun qilamiz. Ey Robbim, modomiki bugun mana shu amallar haqida gaplashdik. Bugun jamoatimizning ichida bittagina bo'lsa-da sen uchun amalini qilib hozir qalbidan o'tkazib, mana Alloh uchun qilgan amalim bor edi, hech kim bilmagan deyotgan bo'lsa, shu birodarimizning mana shu qilgan amalini hurmatidan sendan so'raymizki, gunohlarimizni o'zing kechirgin. Modomiki shunda duo qabul bo'lar ekan, shundan foydalanib so'raydigan narsamiz ota-onamizni rozi qiladiganlardan qilgin. O'tganlarni rahmat qilgin. Yurti elimizni tinch qilgin. Balo, ofat, kasallik, illat, bevafolik, xiyonatdan hammamizni o'zing saqlagin. Yurtimizdagi barcha azizlarimizni bir-birimizga mehr oqibatli qilgin. Muhabbatimizni ziyoda qilgin. Davlatimiz rahbari va ularning atrofida turgan hamma azizlarimizni raiyat yo'lda olib borayotgan ishlariga rivoj ber. Raiyatni bir-biriga mehribon qil. Imom domlalar, ulamolarimizning har bir so'zlarini xalqimizga o'zing qalblariga yetib borishni muvaffaq qilgin. Va sallallohu ta'ala ala xayr xalqi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Allohu akbar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.